odamim o'zi Samsungga qiziqardi, Samsung tutib yurardi. Keyin menga aytib qoldi, iPhone'ga qiziqib qoldi-da. Men aytdim, agarda iPhone tutib ko'rmagan bo'lsa, tutib ko'ring, endi o'rganib ketasiz. Lekin bitta narsa bor, iPhone tutib yurgan odam hech qachon Android o'ta olmaydi, o'rgana olmaydi. Lekin Androiddan iPhone'ga o'tsa, o'rganib ketsa bo'ldi. Androidga umuman qarang. Real umuman qarang. Endi shu gapingiz uchun to'xtayapti, kesmaydi shu joyda. Mana eshiting. Bu xudo xolisa 4-iPhone menda. Buni faqatgina men kontent uchun ishlataman. Mana nima? Постоянно ishlataman. 4 marta iPhone olganman. 11, 12, 13, 16. ha, 13 dan keyin o'sha olmadim. 14 bilan, ayo, 14, 15. O'sha 6-marta iPhone olishim ekan. Faqatgina kamerasi uchun olaman bu narsani. Ishlata olmaganman. Ishlata olmayman ham, pamoyim u. Mana hozir ham mana bunda sim karta yo'q, bunda sim karta bor. Men buni ishlataman men. Chunki qulay. Android sila, короче.